Cobalt avtomat Style. Счёт, справка. Hurmatli obunachilarimiz, hammaga assalomu alaykum. Bog'ot avtomarketdan bugungi navbatdagi zo'r narxda qo'yib beradigan mashinamiz avtomat коробка Shot Style Cobalt bo'ladi. Mashinamizni bahosini sizlarga 150 million so'm pulga qo'yib beramiz. Mashina bir qatori ko'ringlar. Счёт, справка da turibdi halina. Nomer hech olingan emas. Yurgan пробег ini ko'rib o'tamiz. 312 kilometr yurgan. Paket narsa. Bahosi 150 million so'm. Avtokredit atib olaman desangizda, mashinamizni 20 million so'm bilan avtokreditda chiqarib beramiz. Notarius отдельно bo'ladi. Oylik to'lovi 5 ila 4 million 200 ming so'mdan chiqadi. Barter xizmatlarimiz bor. Xullas, kim shunday zo'r narxda mashina kerak bo'lgan bo'lsa, bizani bizlar obuna bo'lib, bir laykni bosib qo'yish yoddan chiqmasin. Xo'p, video ostida nomerlarni qoldiramiz. Hammangizni Bog'ot avtomarketda kutib qolamiz.